Hech qachon ko'rmaydi mani aniq dardim. O'zimga yoqadi bildim mani tarzim. Kelajakka bor mani ichimdagi arzim. Qani kim to'lab berar mani gunohli qarzim. Kimdir oson pul topishni o'ylaydi netdan. Qara qanchasi yutqazdi borini xbetdan. O'zini ishini zo'r amaliydi chetdan. Lekin fikru xayoli katta pul xbetdan. Bir xonada 10 kishi yashardik bir amallab. Amon eshikni ochdi hammamizni savallab. Xonada tojik, qirg'iz, qozoq do'stlarim bilan ne kunlarni o'tkazmadik qalbimizni yaralab. Yetardi qiyinchilik, atrofda hamma shu. Valetni sindirgan axir shu damaku. Hayotda mehnatkash bir chumoli bo'ldiga. Qayerga to'playapti, olib ketadimi go'riga? Taqdirga yomon yo'ldan yurishni yozmagan. Hozirgi mansabimdan aqlim ham ozmagan. Yomon yo'ldan pul topgan oxirigacha bormagan. Qaytinglar yaxshi yo'llarga, pulla baxt berolmagan. Kamtarin bo'lib yursak, soddalikka yo'ydilar. Biton bo'lgan oqibatni tomog'idan so'ydilar. Vijdon chegarasi.